Jo'ra kelganing yaxshi bo'ldi-da. Ha, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Shu ofitsiantim bir sinab ber. Qaysi ofitsianting? Mana bu yerda ishlab turibdi. Oyoq qo'shishi yoqmayapti-da. Asilbekmi? Ha, Asilbek. Ha, bu yerda hozir sinaymiz-da. Bo'lma, shu yerda kutaman. Asilbek! Nima? Yaxshimisan, uka? Charchamayapsanmi? Yaxshi, Rangingga rang yo'q, ukajon, tinchlikmi? Tinchlik emas, aka. O'tir kamera, damingni olay, ukajon. Tinchlik. Sog'lig'ing yaxshimi, charchamayapsanmi? Bo'ladi. Nima gaplar, ukajon? Aka, kayfiyati yo'q. Yana charchadim. Shu boshlig'ing charchatganda baribir, ha, sani. Bo'ladi, ishlarga ham o'ynaymiz. Boshlig'i nimagadir xarakteri o'zini og'ir, o'zini ichadi, o'zini uradi, Uradi hammi? o'ylaydi, vaqtiga bermaydi. O'zini charchadim, aka. Odam bodam emas ekanda boshlig'ing. Odam emas. Jo'ram desa ham borki, odam emas ekan shu boshlig'ing, bilasanmi? Atvar, nima degan bo'lyapsan? Boshlig'im. 6-3 ga bitta ofitsiantga vakansiya ochildi.